Salom do'stlar, bugun biz server o'ynaymiz. Qanaqa server desangiz, bu Sabel. Uni mening Telegram kanalimdan topsangiz bo'ladi. U serverni men Telegram kanalimga tashlab bo'laman. Shuning uchun Telegram kanalimga o'tib qo'ying, xo'pmi? Do'stlar, bu yerda qish bo'lyapti bu serverda. Nima bo'lyapti, Gulchehra? Aytgancha, bu yangi youtuber, mani kanalimda yangi chiqadi bu qiz. Boyagi narsaga e'tibor bermaysizlar. Gulchehra bizning kanalimizda yangi chiqadi. Man buni bilmadim, mani adashimmi bu? Bilmadim man buni. Mani adashimmi? Nima qilsak bo'ladi bu yerda? No, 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 Assalomu no. alaykum, birodar. Minecraft o'g'il. Minecraft bola. Mana chiroyli. Ozoda. Gulchehra, o'yinga ketamizmi? Aytqancha do'stlar, mana buni bossangiz o'yinga ketadi mana bu. Ke, o'yinga ketamizmi? Hoy. Mayli. Bo'l. 1 2 3. Mana bunaqa yerda paydo bo'lasizlar. Vau, yonimda chiroyli qiz paydo bo'pti-yu. E, bu yoqda Gulchehra paydo bo'lib qolibdi, men bilmabman. Qalaysiz, братишка m? Tushib. Mana shunaqa qilib ursanglar ham bo'ladi, do'stlashsa ham bo'ladi. Ketma. O'zi bunaqa Ketib qolma. Ketib qolma. Ketib qolma. Men qurib berardim yo'lni. Mana bunaqa qilib ketsangiz Qilichim. zo'r bo'ladi. Temir mani, seninkichi. Voy, man tushib ketdim. Shu yerda ham kalla qo'yaman. Qani endi Gulchehrani ko'ramiz, do'stlar. Vaalaykum assalom. Voy, meni bo'g'irsoq. Gulchehra, mana bu yerda sandiq turgandi. Olmadingmi? Mana. Mana, mana, mana. Mana. Mana shuni ol, sandiq bor, sandiq. Mana bu yerda ham bor. Mana bu yerda bu ikkitasi birga bir chiqishyapti-yu. Bu bos. E, g'ilay. What? Ko'rdingmi? Men bittada do'st etib qo'yaman. Odam bitta qarashda do'st etaman. Nima qilyapsan sen? Mana buni qara. Oltin. Tuga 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 shuyani, kadaganda, salbiyama. Tu, amigam kadaga. Orqangda bittasi kelyapti. Qoch! Qoch, orqangda bittasi kelyapti. Qoch! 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 Qoch, kelyapti. Qoch! Qoch, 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 qoch. Uy, ana. Bechora qiz hozir o'ladi. Deb buni ham parasati yo'q ekanda. Parasati ham onasi beribdi-da чётко qilib. Onangni yemsin. Qayerga ketding? Ko'chani qizib o'tirsak bo'ladi. Qochishini qara buni. Bu qochishini qara, qochishini. Qayerga ketyapsan endi? Qochishini qara buni yana. E, bo'l. Men mana o'yinga ketib qolaman lekin. Mayli, men unda seni spawn joyida kutaman unda men. Mana, unda men ketdim. Tugu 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 amigama. Amigam kadada. Yam nanaga nanaga. Kadrazana kashmigambres amigama. Ku amigam kadada. Aytgancha do'stlar, sizni sizlarni zeriktirib qo'ydim man. Hozir 1 minut. Hayot bir yil o'tib keldim. Aytgancha do'stlar, mani 100 obunachim bo'lishini istaysizlarmi? Unda menga obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Like, like, Obuna, like va подписка bo'lib qo'yinglar. Bu Chiroyli qizni qarasa, bir bitta. Artefakt, mana sizga salom, ishlaringizga rivoj bo'lsin. Opa, Artefakt, Hacker, boshqalar va boshqacha youtuberlarga salom. Mana va sizlarga obuna bo'lib qo'yganman aytganlarimga. Sizlar ham menga obuna bo'ling, iltimos. Iltimos qilaman, do'stlar. Mana obuna bo'lsangiz, man kun kuniga shunaqa kontentlar olib beraveraman. Har xil serverlarda har xil aytgancha skin kerak bo'lsa, man Telegram kanalimga o'tinglar. Manda har xil skinlar bor va man har xil serverlarda o'ynayman. Lekin hozir man bandman. Shuning uchun ham ko'p videolar olmay qo'ydim, do'stlar. Shuning uchun obuna bo'ling, keyin man bu videoning ikkinchi qismi chiqadi. Albatta bu boshqa odam bilan chiqadi. Umuman boshqa, dunyoda ko'rmagan youtuber bilan olaman man bu videoni. Unda ko'rishguncha xayr. Videom qisqacha bo'lgan bo'lsa-da, xayr. Bitta menga bitta qiz salom deyapti. Mayli unda. Mayli unda, xayr. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, xayr unda. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va shu videoga 1000 ta like yig'gandan so'ng ikkinchi qismi chiqadi, u boshqa youtuber bilan.